Barchaga salom do'stlar, Norbek official kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoda men sizlarga har kuni 3000 so'm pul ishlashni o'rgataman. Buning uchun bizdan hech qanday sarmoya talab qilinmaydi. Kuniga 10000 qadam yurib, halol 3000 so'm pul ishlab topishimiz mumkin. Buning uchun telefonimizni soatlab chuqurlab o'tirishimiz shart emas. Telefonimizni sayr qilganimizda shunchaki o'zimiz bilan olib yursak 10000 qadam bo'ladi. Ve bundan tushgan pullarni plastik kartamizga yetib olishimiz mümkün. Videorolikni boshlashdan oldin videoga like bosing ve kanalimga obuna bo'ling. Unda videoni boshladik. Telefonimizdan Play Market'ga kiramiz. Ve bu yerdan qidiruvga 1HL deb yozamiz. Ve mana birinchida turibdi yurak shaklidagi ilova. Yuklab olasiz, menda bu ilova skechat bo'lgan, ya'ni o'rnatib bo'lganman telefonimga. Va bizga qadamlarni sanashimiz uchun o'sha mashhur Google Fit ilovasi kerak bo'ladi. Menimcha ko'pchilik shu ilovadan foydalanib ko'rgan albatta. Beeline'ning ashaddiy muxlislari yangilanish kelibdi bu ilovaga, menga eski versiyasi ham bo'laveradi. Demak Google Fit ilovasi orqali qadamlarni sanaymiz. Asosan pul yetish uchun bizga mana bu 1HL programmasiga kiramiz. Va sizda ham xuddi shunday holat chiqadi. Bu ilovaga hali aktivatsiya bo'lmagan, kerakli tilni tanlaymiz. O'zbek tili va roziman ruxsat berishni ilovaga ruxsatlarni beramiz. Va OneID orqali avtorizatsiya bo'lamiz bu ilovaga. Agarda siz bu ilovadan foydalangan, aktivlashtirgan bo'lsangiz, login va parolingizni kiritib, kirib ketishingiz mumkin. Agarda yangi bo'lsangiz, bu ilovada mana bu galochkani belgilab, ro'yxatdan o'tishni bosamiz. Va birinchi joyda jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsion raqami deb qo'yilgan va pasportning seriya raqami yoziladi. Demak, mana bu yerga o'zimizning pasportimizdagi identifikatsion raqamni yozamiz. Bu pasportimizni qarasak juda ko'p sonlar mavjud. Oxirdan 2 ta son tashlab 14 xonalik sonni yozamiz. Son. Demak, pasportimizning seriya raqamini yozamiz bu yerga. Va bu yerga esa email Gmail'imizni yozamiz. Telefonimizga kiramiz va mana bunday Gmail ilovasini topamiz. Va mana bu yerga o'tamiz, mana bu oynaga. Va mana shu yerda nima yozilgan bo'lsa, accountingiz qanday yozilgan bo'lsa, o'shani eslab qolasiz. Men sizga shaxsiy accountimni ko'rsata olmayman, shuning uchun ekranda to'siqlar paydo bo'ladi. Demak, eslab qolasiz va o'zingizning emailingizni yozasiz. Bu yerga esa o'zingizning ishlatadigan telefon raqamingizni yozasiz. Va mana bu yerga telefoningizdagi emailni yozasiz. Kichikcha gmail.com deb yozish shart va majbur. Va pastda SMS kodni olish. Men hozir bu ushbu pasport orqali ro'yxatdan o'tganman, shuning uchun ko'rishingiz mumkin, identifikatsion raqamimda bu foydalanuvchi mavjud deyapti. Va men mana bu yerdan loginimni yozaman va parolimni yozib kirib ketishim mumkin. Albatta siz seriya raqam, identifikatsion raqamni yozib emailni to'g'ri yozsangiz, sizdan ham login va parolni so'raydi. Keyingi boshqa qurilmalardan yoki boshqa telefonlardan kirganingizda login va parolni yozib, shunday kirib ketishingiz mumkin. Boshqa pasportning seriya raqamlari kerak bo'lmaydi. Shunchaki birinchi marta registratsiya bo'lganimiz uchun so'ralyapti xolos. Demak, kirishni bosamiz. Menimcha internet siz, shuning uchun mana avtorizatsiya bo'ldi.
SMS kodunu olup kirtganingizda sizda ham xuddi shunday holat chiqadi. Albatta siz login va parolni kiritasiz. Sizda ham xuddi shunday holat chiqadi. Bu yerda o'zingizning ma'lumotlaringizni kiritasiz. Demak, davom etish. Ko'rishingiz mumkin, mening hisobimda 9000 so'm pulim bor. Va bu yerdan Google Fit orqali kirilgan akkauntimizni tanlaymiz. Menimcha Google Fit da kirilgan bo'lmasa ham bo'laveradi. Ko'rishimiz mumkin, Google Fit ilovasiga o'xshab ketadi. 8177 qadam yuribman. Men 10000 qadam yursam, menga 3000 so'm mablag' beriladi. Ya'ni 9000 so'm pulim bor, menga 12000 bo'ladi. Ba'zan pul to'lashlar 1 kundan 2 kungacha bo'lib qolishi mumkin. Albatta bu bankning menimcha ish vaqtiga bog'liq. O'zimda ham bo'ldi, 1 kun 2 kun pul to'lanmadi va hammasini bittada to'lashdi. Va olgan kunlarim yashil va olmagan kunlarim ko'k rangda turibdi kalendarda bir oylikda. 8189 qadam obnovleniya qilsangiz qadamlar qo'shilib boraveradi. Bu dastur internet orqali ishlaydi, offlayn emas. Shunga ham e'tibor berasiz. Va mening shaxsiy ma'lumotlarim. Bu dasturdan pul yechib olishni 1 avgustdan rejalashtirilgan. Hozircha bu ilova betta, ya'ni sinov tariqasida ishlayapti. 1 avgustdan test rejimi tugaydi va pul to'lashni boshlaydi. Google Fit'ga 10000 qadam yozishimiz mumkin. Bemalol xohlaganimizcha qadam yozishimiz mumkin. Bu ilova 2 xil qadam sanaydi. Google Fit va 1HS ilovamiz 2 xil qadam sanaydi. Bu ilovani aldab bo'lmaydi. Google Fit'ga o'xshab qadamlarga 10000 yozib, Beeline'da kirib yangilasak berar edi. Demak, 10000 qadam yurgan deb hisoblar edi. Bu ilovani esa unday qilib aldab bo'lmaydi. Halol 10000 qadam yurish shart va majbur. Xo'sh do'stlar, bugungi videoim shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosing, fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Demak, kanalimga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Bundan-da qiziq videolar hali oldinda. Keyingi videolarda ko'rishguncha,